Assalomu alaykum. Hurmatli vatandoshlar, o'zbek zabon qo'li ochiq aka opalarimiz sizlardan yordam so'rab murojaat qilyapmiz. Shu Odina opamizni jigar ko'chirish operatsiyasiga Hindistonga kelinganda shu jicha pochkada, o'pkada infeksiya, ichaklarida infeksiya borligi sabab operatsiyamiz to'xtab qoldi. Reanimatsiyada bir haftadan beri reanimatsiyadamiz. Sahobat pesha insonlardan yordam so'rab sizlarga murojaat qilyapmiz. Shu opamizni reanimatsiyasiga to'lovlarimiz ozgina yetmayapti. Shunga bir sizlardan yordam so'radik. Alloh rozi bo'lsin qilingan ihsonlardan. Ozmi ko'p qo'linglardan kelgancha sizlardan yordam so'rab murojaat qildik. Xudo xolasa opamizni operatsiyasiga kelingan pullarimiz yetib 3 yetib qoldi, lekin reanimatsiyada bir haftalik to'lovimiz uchun ozgina sizlarning himmatinglar kerak bo'lib qoldi. Ro'za oylarida, Allohning barakotli oylarida qilingan ihsonlarga Alloh to'ldirib qo'ysin. Sizlardan iltimos, Alloh shu opamizni sizlar sabab inshaalloh farzandlarini aka-uka jigar bag'rlarning oldiga salomat yorug' yuz bilan qaytishligi sabab bo'lib qolasizlar. Iltimos, ozgina himmatinglarni ayamaysizlar opamiz uchun.